Mana. Puli yengil Nexia olaman deganlar obunachilarimizga mana 2009-yil ikkinchi Nexia 2'miz bor mana. Balonlar bo'lmaydi holatda, чехол poliya, go'zal motor, ходовой lari go'zal. 500 dollar puli bor, ya bankami chiqaveradi. Mana. Naqd pulimga olaman deganlar 2200 dollarga beraveramiz. Wow. Tikodi puli yo'q. Tikodi puliga. Motor, ходовой, коробка si o'ta go'zal. Avto расход i yo'q. Gram расход i yo'q, xudo Mana, xohlasa. aziz obunachilar. Gazlarda. Nexia 2 legenda. 2009 yil чехол polilari bor, patronlari ham bir narsalar qilib tashlangan ekan, xudo xohlasa, yumshoq balonlari bor. Mana akamiz aytyapti, motor, ходовой, коробка lari. 500 dollarga bankka Mana. chiqarib beraveramiz. 500 dollarga shunday bankka berilaveradi, aziz obunachilarimiz. Tikodi pulda ekanda, 2200 dollar mana. Bo'lmasa 2009 2010 Matizlarda puli narxi. Mana, telefon nomerini ayting, aka. Gazlari bor. Telefon nomeri. Ha, 94lik 053 07 17 nomerlarga telefon qilaveramiz. 07 Yana 17. bitta nomerimiz 94lik 562 41 41 nomerlarga telefon qilaveramiz. Mana. Bo'ldi. 500 dollar pul odamga mana Nexia 2. Aziz obunachilarimiz.